biznesi strategik boshqaruv treningdan o'zuflaringiz. O'zuf bomba. Mealiga nima deydi? Oliy ma'lumotli diplomirovanni spetsialist emasman-da, meali amaliyotchiman. Birinchi taklifda yo'q, menga juda chiroyli tushuntirib qo'ydilar endi. Men ikkilanmasdan boraman dedim. Chunki u yerda yonib turgan, shunday shijoatli ustozdi, yonib turgan shogirdlari bo'ladi dedim. Mana shu kungacha yana ochiq, oydin, doskonalni hech kim menga buni tushuntirmagan. Trendingdan juda ham ko'p taassurotlar oldim. Men o'zim bilmagan ishlarim, hamma ishi o'zimga yuklab olgan ekanman. Lekin shularni qanaq qilib uni hamma odamlarga bo'lib berish kerakligini o'zim xatolarimni tushunib yetdim. Lekin shunaqa narsa borki, odamlarda haligi men o'zim bilaman. Men bilamiz. Doim gapiriladigan gapda deydida, lekin o'shuncha ular haligacha o'zim bilaman deb yuribdi. Biz manaqa katta biznesmen katta auditoriyani ichidamiz. Bu ustoz kim? Sen yiqilmoqchi bo'lgan chuqurga avval tushganda, keyin seni o'sha chuqurdan tortib oladigan insondir.